ko'psamimiy hikoyalar bir og'ir bir paytdan o'tgandan keyin o'sha bir masalan qiyinchilikdan o'tgandan keyin o'sha qiyinchilik davrini eslab tabassum bilan aytib berganda o'sha voqealarni aytib beruvcshini tomosha qilib tursangiz juda samimiy bo'ladi chunki nega u muammolarni yashab o'tganda endi u muammolarni og'riqlari yo'q ha ruh bilan bog'liq muammolar bo'lsa unutilmasligi mumkin qalb bilan bog'liq bir jarohatlar bo'lsa unutilmasligi mumkin lekin qorin dardi kiyim dardi ochlik bilan bog'liq muammolarni ya'ni faqirlik bilan bog'liq muammolar inson faqirlikdan chiqishi bilan unutadi keyin o'sha faqirligi davridagi hikoyalarni aytib berar ekan ko'zlari yonib yashnab aytib beradi mana shunday bir hikoya bor kecha eshitib qoldim xullas bir odam aytib beryapti biz deydi e, saoditdin e, ismli bir otaxon aytib beryapti e, biz yoshligimizda bu e, turkiyani tepa degan joyida katta bo'lganman to'qqizta farzand edik oilada juda ahvolimiz og'ir edi otam hech pul olmasdi bizga umuman oilamiz yomon ahvolda yashardik e, baqoldan yetti sakkiz oylab pul to'lamasdan dars olardik qarzga qarzlarimiz ham ko'payib ketardi men o'zim o'sha paytlarda madrasada o'qirdim bir kuni ramazon oyi edi madrasadan taroveh namozidan chiqib yoshlar suhbatlashib turgandik qarasam bir yoshi kattaroq otaxon u yoqdan bu yoqqa bu yoqdan bu yoqqa bezovta bo'lib yuribdi qandaydir bir muammosi borligi ko'rinib turibdi men aytdim alloh uchun shu odamga bir yordam beray dedim bordim otaxon assalomu alaykum bir muammom bor begonamisiz adashib qoldingizmi nima yordam kerak aytdim menga telefon kerak telefon topmasam bo'lmaydi dedi men endi u yerni yaxshi bilganim uchun otaxonni eskida telefon butkalari bo'lardi endi bu endi ancha eski hikoya bir butkani oldiga olib bordim va o'sha jiton tashlanadigan jetonni juda jitonu ko'p oldirdi menga ko'p jiton oldik va germaniyaga telefon qildi u odam asli germaniyadan kelgan ekan olmoniyadan va u yerdagi ko'p gaplashdi tushunganim shu bo'ldiki bir gapi qulog'imga chalindi qizim biz uchadigan samolyot bugun uchmas ekan meni kutmanglar bizni mehmonxonaga joylashtirishyapti xavotir olmagin qachon nima bo'lishi bilan qachon ruxsat berilishi bilan uchamiz dedi keyin biz o'tirdik meni choyga taklif qildi bir joyga o'tirib choy ichdik ahvolimga qaradi oyoq kiyimlarimga qaradi umuman holimni ko'rdi faqirligimni bildi men bilan xayrlashar ekan cho'ntagiga qo'lini soldi va juda ko'p pul berdi menga masalan deylik endi o'sha paytda turkiyada deydi meni bir oylik masrafim xarajatlarim o'n lira bo'ladigan bo'lsa u odam menga qirq lira pul berdi qo'yardi qo'ymay berdi yo'q desam ham qo'ymadi menga olloh bergan men juda boy odamman sen buni olgin va mana bu meni manzilim deb yozib berdi qog'ozga istagan paytingda bir og'ir ahvolga tushsang menga albatta murojaat qilgin deb qo'limga qog'oz tutqizib ketdi men u bilan u bergan pul bilan ancha yengillab qoldim oradan vaqt o'tdi ahvolimiz og'irlashgandan og'irlashdi qiyinchilik yana oshib oshib boraverdi oiladagi ahvolimiz ham o'qishdagi o'qishni tashlash majburiyatida qolyapman qarasam qarasam shunday davom etsa ishlashim kerak pul topishim kerak oilamga otamga yordam qilishim kerak o'qish tashlamasam bo'lmaydi qog'ozlarni ichidan o'sha olmoniyalik amakini manzili chiqib qoldi otaxonni men unga yozdim otaxon men falonchiman ismim saodiddin eslagan bo'lsangiz kerak turkiyada ko'rishgandik yordam lozim bo'lsa yozgin deb aytguvdingiz men hozir shunaqa bir ahvoldamanki imkon bo'lsa bəsə yordam bersiz, bo'lmasa o'qishmni tashlash, ilm yo'lidagi nimamni safarimni to'xtatishimga to'g'ri keladi ya'ni madrasadan ketishimga to'g'ri keladi e, deb yozdim deydi oradan ozgina payt o'tgandan keyin bankdan menga telefon qilishdi sizga germaniyadan pul keldi xursand bo'lib bordim bankdagilar u pulni menga berishdi bu pul bilan men butun talabalik davrim o'tdi deydi otamni sakkiz oylik baqqoldagi qarzlarini ham to'ladik singillarimga oyoq kiyimlar oldik kiyimlar oldik hammasi xursand bo'ldi deydi endi o'qish tugayotgan payt ilm qildim olim bo'ldim men endi shu boyagi diplom tugatganlik haqidagi qog'oz diplomlarni uh, rasmlarini olib u odamga yuboray dа u odam ham ko'rib xursand bo'lsin degan ma'noda yozdim xat e, siz bergan yordamlar tufayli men mana shunday shunday darajalarga erishdim alloh sizdan rozi bo'lsin men bu hayotda nima qilsam yarmi sizniki chunki siz bo'lmasangiz men bu o'qishlarni o'qimagan bo'lardim oilam og'ir ahvollardan chiqmagan bo'lardi alloh sizdan rozi bo'lsin deb yubordim xatni lekin hech javob kelmadi u odamdan shu paytgacha javob kelmadi deyapti endi bu saodiddin domla bu voqealarni aytib berayotganda shu yerda o'tirganlardan biri men sizga u odamni topib beraman meni olmoniyada tanishlarim ko'p dedi va surishtirishni boshlaydi ozgina vaqtda topadi u odamni va aytadiki saodiddin domla bu olamdan o'tgan ekan ikki uch yil bo'lib qolibdi lekin bir qizi bor ekan bir qizi bor ekan istasangiz qizi bilan bir suhbat qildiramiz ho'pde bir davraga keldik qizlariga men u yerdan turib endi bu bugungi kunda bo'lyapti bu telefonlar rivojlangan endi hmm, telefon qilib qiziga u odam men sizga turkiyadan telefon qilyapman bir hikoya anglatish uchun telefon qilyapman men falonchiman ismim saoditdin mana shunaqa shunaqa odamman sizni otangizning yordami bilan biz mana shu darajaga erishdik alloh rozi bo'lsin u kishidan oilamiz mamnuq ahvolda edi bunday bo'ldi deb endi yig'lab tushuntiryapman deydi u tomondan qiz yig'layapti deydi qiz yig'layapti men yig'layapman u yerda o'tirgan davradagi boshqalar yig'layapti hamma yig'layapti deydi keyin qizi so'n siz nega yig'laysiz biz yig'laymiz u odamdan bir rozi rizochilik so'raolmadik siz nega yig'laysiz deganda qiz aytyaptiki men shuning uchun yig'layapmanki otam hech boy odam emas edi otam juda faqir odam edi bir umr yotoqxonada yashab o'tib ketdik bir kulbada yashaymiz men bilmayman qayerdan topib bergan u pulni sizga lekin otam boy odam emas edi siz aytayotgan otam har doim pulga ehtiyoji bor odam edi himmatni qarang deyman voy birinchi suhbatni eslayapsizmi cho'ntakdan chiqarib qirq lira berganda olmayman deganda nima dedi ey menga olloh berdi men bir boy odamman olgin degan odam aslida bir faqir ekan endi biz o'zimizga qaraymiz bu hikoyadan bir foyda chiqarish uchun biz o'zimizga qaraymiz hayotimizga qaraymiz biz kimmiz bizga olloh berganmi biz ham beryapmizmi berishga imkoniyati bo'lmay turib berganlar oldida yuzimiz shuvit bo'lmaydimi nega berishga imkoniyati yo'qlar beradi biz bermaymiz nega bizga kelgan hamma narsa bizniki deb o'ylaymiz bu endi savol hamma o'ziga berishi kerak bo'lgan savollar qizg'onmasligimiz kerak qizg'onchiqlik bilasizmi nima sizga ta Alloh taolo bir ulov berdi siz yo'lda ketyapsiz yomg'ir yog'ayapti. yo'l chetida bir odam turibdi o'sha odamni mindirib manzilga yetkazib qo'ymasangiz qizg'onchiqligingiz sizda. siz o'zingizdagi holatni sizdagi yengillikni undan qizg'ongan bo'lasiz tushundizmi mana shu qizg'onchiqlik alloh ham qizg'onchiqlik deganda de darrov pulga yo qo'limizda ushlaydigan narsalarga qarab nima qilmasligimiz kerak bizdagi yaxshi holatni boshqalarga ravo ko'rmaslik mana shu qizg'onchiqlik kengroq ochiqroq bo'lishimiz kerak alloh hammamizni ana shunday qizg'onchiq bo'lmaganlardan bizdagi holatni yaxshiliklarni yani boshqalarda ham bo'lishini istaydiganlardan qilsin bizdagi yomon holatni yani ham boshqalarda bo'lishini istaydiganlardan qilmasin yaxshiliklarni bir odamdan so'ragan ekan ko'zi ko'r odamdan istaysanmi ko'zingni ochamiz yoki butun hammani ko'r bo'lishini istaysanmi deganda de, u odam aytgan ekan hammani ko'r qilib qo'y degan ekan insonlarda bor insonni tabiatida bor boshqalarni yaxshiligiga o'zi ham erishishdan ko'ra o'zidagi og'riqlarga boshqalarni sherik qilishni ko'proq istaydi inson bu tabiatida bor u ham bir buni totib ko'rsin ta'mini qanaqaligini bilib ko'rsin qanaqaligini u ham meni ahvolimga bir tushib ko'rsin u ham ko'zi ko'rmay yashab ko'rsin u ham bir yurolmay yashab ko'rsin u ham bir g'arib bo'lib yashab ko'rsin deb orzulaydi men ham ulardek bo'lib qolay men ham ulardek menga ham bersin olloh u menga unga berdi menga ham bersin menga bir dard berdi unga bermasin demaydida tamoman teskarisini qiladi janobi olloh hammamizni o'zi qalbimizdagi marazliklardan qutqarsin